Qiyomatda hamma sarson sargardon bo'ladi. Otalar "Menga yaqinlashma, bolam", deydi. Otani istarkanmiz, "Otajon, menga ozgina berib turing. Onajon, vali ne'matim, o'zingiz emizgansiz meni. Iltimos, ozgina yordam bering, menga yaqinlashma. Sani deb shu ko'yga tushdim, bolam, menga yaqinlashma. Bu yerda menga og'irlik qilma. Dunyoda sani deb qancha yolg'on ham gapirdim, sani deb nojo'ya ishlar ham qilib qo'ydim, sani deb ibodatlarimni ham kechiktirdim, jon bolam, yaqinlashma", der ekan. Lekin qiyomatda 7 ta sinfga kirgan odam bemalol, xotirjam Robbisini arshida bo'lar ekan. O'shalardan biri kechalari bezovta bo'lib, zikr la ilaha illallohda bo'lib, astag'firulloh va atubu ilayh, allohumma solli ala sayyidina Muhammad, Allohu akbar kabira, subhanalloh valhamdulillah va la ilaha illalloh vallohu akbar, la havla va la quvvata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin deb o'zimizga o'zimizni zulm qilib qo'yganligimizni tan olib, "Robbim, sanga hamd sanolar bo'lsin, rasulingga salovatlar bo'lsin. Mani tavbalarimni qabul qil, tavbalarimni qabul qil, istig'forlarimni qabul qil" deb undan keyin tilaklaringizni aytsangiz, albatta Alloh ijobat qilar ekan.